Xabaringiz bor. Adliya vazirligi tomonidan joriy yilning 15-mayidan 15-iyuniga qadar qoidalarga yo'l ham bo'y sunadi shiori ostida yo'l harakat xavfsizligi bo'yicha huquqiy savodxonlik oyligi e'lon qilingan. Oylik doirasida bir qadam videoroliklar tanlovi o'tkazish belgilangan. Tanlovda barcha ishtirok etishi mumkin. Videorolikni baholash va g'olibni aniqlashda quyidagilarga alohida e'tibor qaratiladi. Mavzu mohiyatini to'g'ri tushunganlik, holatni yoritishda ta'sirchan ifoda va albatta original yondashuv. Videorolikning davomiyligi 1 daqiqadan oshib ketmasligi hamda yo'l harakat xavfsizligi qoidalari bilan bog'liq holda suratga olinishi nazarda tutilgan. Misol uchun, yo'l qoidalariga amal qilmaslik oqibatida yuzaga keladigan ko'ngilsizliklarni yoritish orqali aholini qoidalarga amal qilishga targ'ib qiluvchi videorolik tayyorlashingiz mumkin. Tanlovga materiallar 10-iyungacha bir qadam tanlovi bot Telegram boti orqali qabul qilinadi. Tanlovga taqdim etilgan videoroliklar hakamlar hay'ati tomonidan saralanib, ijtimoiy tarmoqlarda keng yoritiladi. Tanlov g'olibi velosiped hamda diplom bilan taqdirlanadi. Huquqiy, ijodiy salohiyatingizni namoyon eting va g'olib bo'ling.